otangizga chiqqan o'sha telefoningiz oxirigi bo'lishligi mumkin onangizga chiqqan telefon oxirigi bo'lishi mumkin ora chora telefoningiz jiringlaydi telefonga qarasangiz dadajonim otam degan kontakt keladi onajonim volidam degan kontakt keladi o'sha oxirgi sizga qilingan звонок bo'lishligi mumkin undan keyin bir umr kutasiz nafasingizni oxirigacha kutasiz u kontaktdan endi sizga zuvonok kelmaydi dod desangiz ham voy dod desangiz ham kelmaydi doqal telefonda bo'lsa ham har kuni bir xabar oling man tinchman onajon biz tinchmiz otajon sizlar tinchminlar ertaga boraman ertaga ko'raman shu ham kelmaydimi qo'limizdan shunga ham yaramasak nima qilib bosh ko'tarib yuribmiz odamman keyingi taklifim namozxonlar bor oranglarda har xil yoshdagi namozxonlar bor alhamdulillah o'zinglardan o'zinglar namozxon bo'lib qolmadinglar shuncha xalq ichidan xudo taolo sizlarni tanlab peshonanglarni sajdaga qo'yadigan masjidga boradigan ibodat qiladigan qilib qo'ydi bu kifoya emas birodarlar farzandlaringizdan har kuni bittasini boshlang namozga yur o'g'lim yur mashinangni hayda chiqar bomdodga borib kelamiz bolam ketdik peshingga har kuni bitta akangizni boshlang namozga har kuni bitta ukangizni boshlang namozga ulfatinlardan bittasini boshlang namozga yur o'rtoq bo'lar endi shuncha yedik ichdik tamom bo'ldi endi endi ibodat qilmasak bo'lmaydi sen biza tengilar allaqachon ibodatga kirib ibodat bizdan yoshlar boryapti hozir bormasang qachon borasan o'lganda borasanmi deb bittadan do'stingizni boshlang bir har jumada bitta bittadan do'stingizni jumaga olib boring to'rttasini olib borasiz bir oyda har kuni bittadan namozxon olib boring bir kun beshtasini olib borasiz qancha ajr qancha savob bir umr rozi bo'ladi do'stim sandan olloh rozi bo'lsin mani namozxon bo'lishimga san sababchi bo'lgansan o'tganingizdan keyin ey ukam bolam otangni olloh rahmat qilsin mani namozxon bo'lishimga otang sababchi bo'lib bir umr sizni duo qiladi bir umr rozi bo'ladi shu ham kelmaydimi qo'limizdan qachongacha choyxonaga boshlaymiz qachongacha harom dasturxonga ulfatga boshlaymiz qachongacha ularni qaytaradigan vaqt kelmadimi ularni masjidga boshlaydigan vaqt kelmadimi qo'lingizdan keladimi bugun bitta eng yaxshi ko'rgan yaqin do'stingizni do'stimmisan do'stingman do'stim bo'lsang yur endi olloh uchun do'st bo'laylik ibodat uchun do'st bo'laylik yur endi do'stingni arshda soyasidan soya oladigan do'st bo'laylik xudo rozi bo'ladigan do'st bo'laylik deb bugun bitta do'stingizni masjidga olib borolmaysiz agar bugun olib borsangiz bitta do'stingizni namozxon bo'lishiga sajda qilishligiga sababchi bo'lsangiz sizga arshcni soyasi muborak bo'lsin ollohni kalomidan tilovat qilib inshaalloh duo qilamiz bir mana bu yerni ishlatib aytilgan suhbatlarni ozgina aql tarozda tortib bir mulohaza qilsak o'zi yechimi chiqadi bo'ladi shaytonga shuncha yurdik shaytonni shuncha xursand qildik shuncha rozi qildik bu badbaxtni la'natini endi qaytaylik rahmonga qaytaylik do'stga qaytaylik ollohga qaytaylik birodarlar bugundan tovba qilinglar mana shu yerda sigareti borlar xudo uchun shu yerda tashanglar mana shu hozir o'tirgan o'tirganingda tashlanglar xudo uchun bu yerdan chiqdinglar tashlolmaysizlar nosi borlar hozir tashlanglar mana shu yerda qolib ketsin tavba qilinglar qachon oxiri qani kim o'n yil chakib mana shu nonni ustida sedanaday foyda ko'rganlar bor yigirma yil chekib sedanaday foyda ko'rganinglar aytinglar bor aka siz sal noto'g'ri gapirib yubordingiz man buni shunaqa foydasini ko'rdim shunaqa ko'ryapman bundan shunchaki voz kecholmayman deganinglar turinglar aroq ichadiganlar tashlanglar ichmasligimdan oldin boshim kasaldan chiqmay yotuvdi shuni ichginishga içki o'rganganimdan keyin xudo manga shunaqa shifo berdi ishim yurishmayotuvdi ichmasimdan oldin alkash bo'lganimdan keyin shunaqa ishlarim rivojlanib ketdi bir tiyinga qimmat odam edim ichkilikka ruju qo'yganimdan keyin mahalla mani qandoqdir hurmat qilib ehsonlarda uyni to'riga o'tkazib duo qilib bering tilovat qilib bering deydigan bo'ldi degan bitta erkak bormi oranlarda shu uchta fazilatdan hammasini mahrum qiladigan kasobat shu ichi aytinglar ichib xotinni urdinglar ichib xotinni so'kdinglar hi ichib olib ko'chada urushdinglar ichib olib to'ylarda qaynog'a bilan qaynota bilan boja bilan aka uka bilan urushdinglar nima Nemetab topdinglar nima topasizlar birodarlar nima topasizlar qaytmaysizlarmi shundan keyin tashamaysizlarmi shu gapdan keyin xudo bormi o'zi qalbiglarda xudodan qo'rqasizlarmi musulmonmisizlar jannat umidi bormi Din, man ogohlantirdim ollohni dargohida baralla aytaman man bu bandalaringga aytganman mana guvohlar mana guvohlarim aytganman chekma ichma deganman to'g'ri yo'l yur deganman namoz o'qi deganman deb aytolaman sizlar nima deysizlar parvardigor shu odam bizni dasturxonda mehmon bo'lgan edi agar o'qi desa o'qirdik aytmadi chekma desa chekmasdik ichma desa qaysi biringlarni tilinglar bor aytishga ayta olmaysizlar tilinglarni kesdim man endi mana shu gapni aytolmaysizlar nima balo kelsa oxiratda o'zinglarga keladi man bo'ynimdan so'ib qildim musulmon sifatida aytdim ogohlantirdim balolarni jazolarni oxiratni mani endi malomat qilib yoqamdan olmaysizlar mana shu dasturxonni haqqini bir musulmon sifatida xolis ado qildim yursanglar o'zinglarga yaxshi şey. qaytsanglar o'zinglarga yaxshi uni foydasini o'zinglar ko'rasizlar boshqa hech kim emas birodarlar faqat biz sababchimiz xolos rasulullohni xizmatlarini qilib turibmiz rasulullohni shariatlariga chaqirib turibmiz ollohga chaqirib turibmiz olloh mana shu davrada o'tirgan barchamizga tovbai nasufni nasib qilsin xudo qilgan xatolarimiz ko'p musulmon o'g'li qilmas ishlarni rosa qildik zinolar qildik aroqlar ichdik nashalar chekdik boshqa haromlarni qildik parvardigor tavba qildik gunohlarimizga tavbalarimizni qabul qilib onadan tug'ilgan kunimizda qandoq gunohdan pok bo'lgan bo'lsak bu gunohlardan bugun tovbamiz sharofatidan bu gunohdan pok qilib bugundan keyingi hayotimizni faqat san rozi bo'ladigan jannatga sabab bo'ladigan ota onamizni tirigiyu o'tganlari bahramand bo'ladigan obro' izzatimizni sha'nimizni ulug' qiladigan amallarga barchalarimizni qilgin tavfiq bergin g'ayrat bergin shijoat bergin rashq bergin ibodatni qilish va ibodatni lazzatini olish nasib qilgin taqvo bergin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakath